Angordan Ziyo polvon, yoqing yana. Angordan Ziyo polvon. Chorchidan Bo'ri polvon. Ekoviga yana 100 dollar. Yana 100 dollar. Bor, to'liq yordam. Jasirga bittanga zo'r sot qo'yamiz. Ke. Bo'ladimi? Chorchidan Jasir polvon. Yerimizden Oybek polvon, ekavga to'rasi 8 bor. Yozilgan-ku. Oybek polvon. Faqat 8 ta olishdi Chempionatlarga bir yaxshi natija beryapti. Jigit tushariga bitta qarta chalyoringlar. Umringiz uzoq bo'lsin, zotdan. Zotim to'liq bo'lsin.